Oshda o'tiruvdi, xotini telefon qilib qoldi. Xotinidan qo'rqarkan, Yusuf aytishani bor. Nolib kelib kelmaganda bu yomon bo'lgan. Ular telefon qilgan, xotini telefon qilganda, xotin hozir ketyapti, Yandex 5 minut o'tyapti deb qo'ygan. Yomon bo'lgan. Hali uni qo'yish, hali kuni gul oldi-da. Onamga deb turib, u xotiniga ekan. Voydali. Birodarlar, qayerda turganlaringni bilyapsizlarmi? Qabristonga nimaga keldilaring? Bilyapmiz, qabristonda turibmiz. Mahalla faollaridan biz. Birinchilardan bo'lib o'lim bo'lganda qabristonga biz yetib kelamiz. Alishib ko'ylayapmiz. Mana bola charchasa biz tushamiz. Ungacha gaplashib turibmiz. Tinchlikmi tog'a? Uyga bormasdan abetimiz ham shekka olib kelib deydi tog'a. Avvalo kelganlaringga rahmat. Lekin qabriston odobiga zid ish qilyapsizlar. Musibat sizlarga emasda, sizlarga bilinmaydi. Men tog'a hammamiz boshimizda bor bu kunlar. Endi gaplashib turibmiz-da, kayfiyatimizni ko'tarib. Yo mayli-yu, siz bu dafn marosimida kulishib, kayfiyatingizni ko'tarib turadigan bo'lsangiz, sizni ham janozangizga xuddi shunaqa qilib kayfiyatini ko'tarib gaplashib turadiganlar keladi. U boshingizga tushganda bilasizmi? Avvalo Alloh saqlasin-u. Mayli jigarlar, sizlar boringlar, men o'zim eplaolaman bag'ni. Voylar. Ketinglar. Ukam.